g'usul masalasi mana shu g'usul masalasini buni ham yoshlikdan o'rgatib qo'yish kerak kuyovbollar keladi g'uslni bilasizmi desangiz ha bilaman deydi qanaqa qiladi desangiz bilmaydi hech narsani farzi nima sunnati nima bilmaydi bir yoshi katta Atahan, otaxon otaxondan bir domlamiz so'rabdi g'uslni bilasizmi otaxon o'zi desa u oltmishga borgan odam bilaman debdi qachon qiladi desa shu er xotinlik aloqasidan oldin qilinadida de, dermish mana shu darajada savobsiz holatlar uchrab turadi g'uslni farzini biz bilib qo'yishimiz kerak g'usulni uchta farzi bor og'izni chayish burunni chayish va butun tanaga suv yetkazish og'izni chayish deganda shu og'izni ochganda ko'rinadigan joygacha chayish burunni chayish deganda yotganda de, qarasa ich ko'zga tushadigan kö joygacha chayish degani shuning uchun ulamolarimiz aytadilar og'izni chayganda g'arg'ara qilish kerak burunni chayganda dimoq achishishi kerak mana shu o'sha ko'z tushadigan joygacha suv yetganiga ko'ngilni taskin qiladigan alomat hisoblanadi tanani hamma joyiga bir marta suv yetkazish farz burun og'izni chayishda uch marta chayish tanaga uch marta suv yetkazish bu sunnat hisoblanadi g'usnni tartibi ham bor g'usnni tartibi avvalo tanadan najosatni ketkaziladi erkak kishi bo'lsa g'usul vojib bo'lgan bo'lsa agar avvalo bavul qilib yuborish kerak bavul qilmasdan g'usul qilsa keyin yana mani chiqsa agar g'usul bekor bo'lib ketadi agar bavul qilgandan keyin g'usul qildi keyin yana mani kelgan bo'lsa unda zarari yo'q shuning uchun albatta ozgina bo'lsa ham demak bavul qilish kerak bo'ladi keyin najosatni tanadan ketkaziladi qayerda najosat bo'lsa hammasi ketkazilib qo'lni yuvib najosatni ketkazib keyin tahorat olinadi oyoqqa kelganda boshdan suv quyishni boshlaydi iloji bo'lsa o'ng tomonda avval chap tomonga keyin suv quyiladi bu ham sunnatdan hisoblanadi va yaxshi poklangandan keyin oyog'ini chiqayotganda yuvib chiqadi agar oyog'ini tagida suv turmasdan ketayotgan bo'lsa Yani hozirgi vannalarga o'xshab suv to'xtamasdan ketayotgan bo'lsa oyog'ini alohida yuvmasa hama shu boshidan quygan suv bilan yuvilib e, ketadi lekin ozgina suv to'planib qolayotgan holatlar bo'lsa unda chiqib alohida yuvib oyog'ini poklab olib keyin tashqariga chiqish kerak bo'ladi usni vojib qiladigan holatlarni ham bilib olishimiz kerak er xotinlik aloqasidan keyin tushda ulg'ongandan keyin umuman erkak kishidan shahvat otilib rohat ra bilan beldan ajrasa g'usul vojib bo'ladi va shu bilan birga ayol kishi hayz nifosdan poklangandan keyin ham g'usul qilishi vojib hisoblanadi dinimiz poklik dini bo'lganidan mana shu fihiy kitoblarimizda hadis kitoblarimizda tahorat kitobi juda katta ko'plab sahifalarni o'z ichiga oladi